albatta dahshat. Baxt. Barcha qiynalishlarimga qaramay, instruktor baribir menga e'tibor qildi va meni qabul qildi. Lekin deyarli soat 3 da qabul qildi. Qarachi kun umuman telbalarcha boshlangan edi. Bo'ldi. Qayerda kamera? Bas. Hammasi Amerikada yana bir trak haydovchisi ko'paydi. Charchadim, shaharda mashina haydadim. Turli tentakchiliklar bo'ldi, lekin topshirdim. Hammasi shu. Kun telbalarcha boshlangan edi, lekin oxiri shunchaki zor bo'ldi. Mana shunday sermazmun va qiziqarli tarzda men komersial driver litsensi, ana shunday yuk mashinalarini boshqarish uchun huquq olish imtihonini topshirdim. Va o'qishim boshida rasmda ko'rsatganimdek, endi 4 hafta emas, appointmentlarni belgilash bilan butunlay 8 hafta davom etdi. Shuning uchun agar trak haydashni o'rganmoqchi bo'lsang, ko'proq pul tayyorlab qo'y. Toblaru dalalardan ko'k traktor bizga qarab kelmoqda. Pripyatda nimadir qo'shiq aytib turibdi. Qani bolajon, harakat qilib ko'rchi, topa olasanmi?